Bu qancha ekan? 550 ming narxi. U boyga ko'rsatganingizni bera qoling. Xo'p. Voy! Voy, katta-ku! Voy, qarang, oyog'imda katta turibdi. Ada, nimaga katta razmerini olib keldingiz? Voy, adangga unaqa dema, bolam. San o'ylab olib kelganlar. Keyingi yil ham maza qilib. Voy, kiysan. oyog'imdan tushib qolay Hech narsa deyapti-ku. qilmaydi. Man senga paxta tiqib beraman. Har doim shunaqa qilasizlar. Bolaligimda nimaga katta razmerda oyoq kiyim olib kelishingizni hech tushunmas edim, adajon. Endi tushundim. O'shanda xarxasha qilib qaysarlik qilganim uchun kechiring. Sizga oson bo'lmagan ekan. Sizni qadringizni ota bo'lib tushundim.